Darvoqa oramizda yurak xastaligi bilan kimyoviy vositalarsiz sog'lom turmush tarzi asosida kurashib tuzalib ketganlar ham anchagina. 2000-yilda Turkiston saroyida konsert berganman. Shunda mani yuragim ozgina sanchib, mani ozgina sog'ligim ketib qolgan. Doktorlar mani tekshirib, siz yurak ishemiyasiga chalinibsiz, sizni davolash kerak va kardiologiyaga jo'natishdi. Mana velosiped bilan men yurak kasalligini davoladim. Ya'ni O'zbekistondan Xitoygacha, butun O'rta Osiyo, Kavkaz, Rossiya bo'ylab Yevropaning chegarasi mana o'tgan yil men o'sha Polsha davlatidan qaytib keldim. Inson o'zini sog'ligini o'ylasa, sport bilan shug'ullanish kerak, badan tarbiya bilan chinqish kerak. Men isbotiman. Men sportsmen emasman, ammo sportchiga aylandim. Jonga berar orom shifokorim shifoyingiz biror bemor tuzalganda ochilgay gul chiroyingiz mabodo kim azob cheksa dili dildan achingaysiz ko'ngillar sog'ligim istar niyat hamda duoyingiz Shifokorim shifoyingiz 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 ochilgay gul chiroyingiz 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 ko'p savoblidir ibn sino kechirmaydir agar ketsa xatoingiz libosingiz qarang tiniq ko'ngillar oq ko'ngillar pok davo bergay so'zingiz ham huzur baxshdir iboyingiz shifokorim shifoyingiz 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 ochilgay gul chiroyingiz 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 Unutmaydir bu dunyoda Salomatlik talabkori Mo'min ham bir fidoyingiz Shifokorim shifoyingiz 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 Ochilgay gul chiroyingiz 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 Сердце Тебе не хочется покоя, сердце, как хорошо на свете жить. Сердце, как хорошо, что ты такое.